O'zbekistonda internet har doim cheklangan. Bugun biroz ochildi, lekin baribir juda sekin va zaif. Boshqa davlatlar tajribasiga qarasak, to'silishi yoki sekinligi kimga yoki nimaga bog'liq? Har bir qoramtir dog' internet uzilgan mamlakat degani. 2019-yil internet dunyoda 213 marta uzildi. Ko'pincha atayin. Inson huquqlari guruhlariga ko'ra bu davlatlar qo'lidagi qatag'on qurolidir. Jamiyatlarda norozilik kuchaysa, internet ham uzib qo'yiladi. Dunyodagi saylovlarda 12 davlatda internet to'sildi. Hukumatlar internetni uzar ekan, jamoat xavfsizligi uchun muhim deyishadi. Ular shu asno yolg'on xabarlarni ham jilolaymiz deydilar. Tanqidchilarga ko'ra esa, asl maqsad haqiqatni to'sish, o'zgacha fikrni bo'g'ish. Kumbardorlar internetda o'z deb buyursa yetadi. 2018-yil Chad davlatida shunday bo'ldi. Prezident 15 oy ijtimoiy tarmoqni o'chirib qo'ydi. Butun Chad xalqi 15 oy internetsiz yashadi. Boshqa yo'li 4G yoki 5G tarmoqni 2G qilib qo'yasiz. Endi 2G internetni bir tasavvur qilib ko'ring. Tojikiston o'tgan yil xuddi shunday qildi. Prezident Rahmon buni terrorga qarshi kurash bilan izohladi. Lekin internetni to'sishda hech kim Hindistonning oldiga tushmasa kerak. 2019-yil Hindiston 121 marta internetni uzgan. Tartib saqlash uchun kerak deb Kashmir yarim yil internetdan uzib qo'yilgan. Eron, Rossiya va Kuba o'zlari intranet yaratishmoqda. Bunda fuqarolar dunyodan uziladi va ichki intranetni ishlatadilar. Buni xorijiy hujumlardan himoyalanish uchun muhim deb aytishmoqda. O'tgan noyabrda yoqirg'i narxlari oshib, Eronda namoyishlar boshlandi. Eron intranetini ishlatdi, lekin teskari natija berdi. Millionlab odamlar tashqi dunyodan uzilib qoldilar. Noroziliklar zo'ravonlik tusini oldi. Odamlar nobud bo'ldi. Bu yog'i endi maqoldagidek. Internetingni o'z davlating uzsa, dodingni qayerda aytasan?